Yo, hammaga salom bolalar, sizlar bilan man har doim Samuray va biz bugun Amirchi bilan birga juda ham zo'r o'yindamiz bolalar. Ey, Amirchi chiqib ketdi. Bolalar, короче, men o'yinni hozir ko'rsatib bosdim, qaranglar. Hayron bo'lasizlar, orqada nimaga suv turibdi deb. O'zi bu o'yin suvga bog'liq emas, lekin orqa tarafimiz полностью suv ekan, orollar va bolalar, video boshlansa like bosganingizni obuna bo'lib qo'yinglar. Biz yaqinda 10 ming obunachi bo'lamiz. Biz hozir 9600 obunachiga egamiz. Va yaqinda 10 ming obunachi bo'lamiz. Biz streamlarni boshlaymiz, Robuxli challenge qilamiz. Va bolalar, har bitta videoda man 5 ta omadli bolani do'stligimga qo'shaman. Buning uchun shartlarni aytib o'taman. Videoga like bosib, kanaliga obuna bo'lishinglar kerak. Hamma kanalga obuna bo'lishinglar kerak va kommentariyaga obuna va like bosdim deb niklarni yozib qoldirsanglar, man друзья qo'shaman bolalar. Bolalar, hozir man o'tgan videodagi рандомный 5 ta omadli bolaga друзья tashlab, omadlisini tanlab olaman bolalar. Har doim aytaman, har bitta videoda man 5 ta omadli bolani друзья qo'shaman deb. Man shartlarni tushuntirib o'taman. Har bitta videoga kirganingizda like bosasizlar har bitta videoga va mana shu kanallarni hammasiga obuna bo'lasizlar, hamma kanalga obuna bo'lsa, biz yaqinda 10 ming bo'lamiz, 9,5 ming obunachi bo'ldik, 9600 ta. Va bolalar, ketdi, boshlaysiz. Man omadli bolalarni olish boshlayman. Obuna bo'ldim, like bosdim degan Abdurahmon 13, Abdurahmon 13 ni o'zi qo'shamiz, birinchi obunachimiz. Keyin assalomu alaykum, obuna bo'ldim, like bosdim Muhammadjon 1002. Muhammadjonni ham o'ziga qo'shamiz bolalar. Muhammadjon qo'shib yozish kerak shekilli. Qo'shib yozamiz. Muhammadjonni ham друзья qo'shdim bolalar. Ikkita друзья bo'ldi. Assalomu alaykum, obuna bo'ldim, like bosdim. Bilimdon 930. Bilimdonni ham друзья qo'shamiz. Mana obuna bo'lib like bosibdi. Obuna bo'lib like bosdim. Uzcraft 2015 ni ham друзья qo'shamiz bolalar. To'rtinchi obunachimiz edi bu va oxirgi obunachimiz: aka, men sizga uchinchi yoshda man друзья olgansiz. Boshqa akalar ismi aytgancha like ham bosdim. Shavkat 0202. Shavkatni ham друзья ga olamiz bolalar. Keyin yana bitta bola olaman mayli. Obuna bo'ldim, like bosdim. Uzcraft oldik друзья ga. Obuna bo'ldim, like bosdim. Abdulloh 13. Abdulloh 13 ham друзья ga qo'shamiz bolalar. Abdulloh 13 mana ularga ham друзья tashladim mana. Obuna like bosganman. Qirol, qirolda ham qo'shdim. Shuncha bolani hozir 10 ta bolani друзья ga qo'shib yubordim bolalar. Sizlar ham qo'shilmoqchi bo'lsanglar, har doim qaranglar. Soat 18:00 da 6:00 da video chiqadi kanalimizga har kuni. Ba'zan chiqib chiqmasligi mumkin, lekin har kuni video chiqadi. Sizlar ham друзья ga qo'shilmoqchi bo'lsanglar, albatta video chiqqandek like bo'lsa, video chiqishi bilan like bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib va kommentariyaga yozib qoldirsanglar, hamma fikrlaringni, niklaringni man ularning chiqish ehtimoli juda ham katta. Короче, bolalar, mana bu yerda bizning brainrotimiz bor. Mana brainrotim turibdi. 20 dollar sekundiga beryapti. Mana bu yerda pulimiz ham hisoblanar ekan. Bu nima berdi menga? Hech nima bermadi. Короче, bolalar, mana bu yerda katapulta bor. O'sha katapultaga minib turib, biz 200 kilogramm og'irlikda biz uchib ketishimiz kerak. Ana bu yerda eng tepa zona bor va eng past zonalar bor. Ko'ryapsizlar zonalarni va bularda brainrotlar qo'riqlaydi. Va biza brainrotlardan qochish uchun esa har doim tezligimizni kuchaytirishimiz kerak. Tezligimizni kuchaytirishimiz uchun esa har doim pul kerak. Pulni kim ishlaydi? Pulni mana bu ko't brainrotlar ishlaydi. 1000 dollar pulim bor. Amirchikda 4 ta 5 tani olib kelib qo'yibdi уже. 6 ta 7 ta brainrot olib kelib tashlabdi. Shuning uchun bolalar, speed, light, weight mana shuni hammasini kuchaytiradi. Qani, biz hozir belgilashimizga tashlashimiz kerak yoki yo'qligini. Demak, biz qayerga tushamiz? Yo'q, bosing. Nimani? Bumi? Iye, bu nima bu? Ha, O, yaqinlashtirib. yaqinlashtiradi ekan. Bo'ldi, tushundim. Mana pastroq, mana oldinroq. Demak, biza kam pul beradi, ko'proq pul beradigan qaysi biri? Bundan ham uzoqqa qilish uchun bolalar, anavi kerak bizaga. Холодильник yuribdimi? Короче, biz mana bu yerga tushamiz, chunki mana bu yerda ko'proq brainrotlar bor ekan. Давай. 100. Oppa, yaxshi. Kelib oldik. 3 dollar, 4 dollar. Kam yedik hop. Qochdik bola, qochdik, qochdik. 4 dollarlik brainrot oldik. Yaxshi. Olib kelib kelamiz, olib kelib kelamiz. Ya'ni 100 dollarga ochar ekanmiz, a? Analar. Buni endi qanaqa qilib qo'yaman? Ha, endi qo'yildi. Bo'ldi bolalar. Keyingisini esa 1,5 kaga olar ekanmiz, 1,5 kaga ochamiz. Day bolalar, 1,5 kaga buni ochamiz. Zo'r. Buni 5 kaga ochar ekanmiz uchinchisini. Yeh, Amirchik 104 dan ochib yuboribdi. Давай yana uchamiz. Qayerga endi bu safar? Bu yerda lucky block bor qanaqadir. O'ziga lucky block kerakmikan? E, qayerga o'tib ketdim man? Ye, to'g'ri. Chapga, chapga yur. Lucky block ustiga tushamiz, bola ketdi. Oppa. Tegma. Ye, kut bordi. Vay bilan anaqa qilgan ishini qaranglar. Ye, yo'qolib ham ketdi lucky block. Ye, o'lib qolibmanman. Pullarni yig'amiz bolalar. 1K dollarimiz bor. Weight, mana bu yerda og'irlikni kuchaytirishimiz kerak. Ko'p yerda katapultdan zo'roqqa ham otib blokka tushamiz. Oppa, lucky block oldik. Qochdi, qochdi bitta. Lucky block oldik. Hading tutolmaslik kerak, hading. Hading вообще sekin yurar ekan lekin. Olib keldik bola lucky blockni ham, lucky blockni ham joylashtiramiz. Yaxshi, mana bu yerga. Op, op, op. Hech chiqmayapti anavi qo'yadigan narsa. Lucky Block bunaqa qilib ochilar ekan. Hammasi 4 dollarmi? Ye, 4 dollarlik tushdimi manga? Yo'q. Oy, 155 dollarlik lerillarlar tushdi. Oy. Dahshat-ku. Yo'q, yo'q. Mana shu qimmat lerillarlar 2 million. Kuchaytirish 2 million, ey. Voy, блядь. Valla uni kuchaytirish 2 million ekan. Qancha? Bilmadim, 2 million deb bosib qo'ygan. Ketdi, bolalar. Mana launch qilamiz bizga. Nimaga ikkinchisi? Ikkinchi o'ta oldingmi, ko't? Oppa. Narsani olib? Nimaga olib bo'lmaydi? Ha, sen ham? Oldimku mana. Collect zonaga borishing kerak, ana yerga. Collect zonaga olib boramiz hozir. Ana shu yugurishni ham tezlashtirish kerak ekan. Katta butalarni turishini qaranglar, bolalar. Day, buni ham olib keldik. Mana yerda pullar yig'amiz, 5 ga bor va buni joylashtiramiz, bolalar. Yaxshi, 30 dollarlik buni ham olib keldik. Hamma pullarga endi biz tezlikni kuchaytirsak bo'ladi. Chunki tezlik bizga juda ham zarur. Mana. O'yin tushunmadimmi? O'yinga tushunmadim. O'zim menga sen tushuntirib o'tiruvding hozir. Mana bu yerga tushamiz, bolalar. Hoppa. Yaxshi. Lucky Block. Lucky Blockni oldik. Ketdi, bola. E, mani qo'lyapti. Urmoqchi mani, urmoqchi. Ya, hayotda turolmaysan ukam. Ye, Ibrohim keldi. Yo'qol, ey Ibrohim, o'zingiz o'rningga. 12-levellik. Nima shu Pipi Kiwi. 12 dollar. Men senga подарка. Men qalaysiz deyapti Ibrohim. Senga подарка qilib bo'lmas ekan, Ibrohim. Zo'rman, zo'r Ibrohim, zo'r. Obunachilar kirib o'ynayapti, bolalar. Короче, bolalar, reverse ham qilsa bo'lar ekan, lekin men reverse qilmayman. E, so'kinyaptimi bu? Amir ko't debdi. Amir ko't debdi, Amir. Amir seni ko't debdi. Amir ko't deb yozamiz, bolalar, kommentariyga. Uy, qayerlarga bo'laveraman man? Mana shu uzoqlarga borsam bo'lar ekan. Bu yog'iga emas, bolalar. Lucky Block yo'q ekan, bolalar. Hech qilsa mayli. Demak, bizda qaysi zonaga bir ko'proq ikkinchi zonaga biz qayerga tushsak bo'ladi, bolalar? Ana uzoqda juda ham ko'p brendlar bor ekan. To'xtanglar, chiqaylik bundan. Hozir biz anaqa qilamiz. Endi nima tezlik buncha kam? Weightni kuchaytiramiz. Zo'r, endi ko'ramiz. Yo'q, shundan yutolmas ekanmiz. Demak, biz hozir qayerga boramiz? Mana shu lerilar nima bu? O'shani yoniga o'sha bittasi yo'q bo'lib ketdi уже. 20 dollar berar ekan sekundiga. E, bu kerak emas, e. To'xtanglar hozir. Pullarni yig'aylik pullarni. Hoppa, 5 kamiz bor. Ko'ramiz speedni. Yaxshi, speedni ham kuchaytirdik. Lekin вообще sekin yuribdi. Lucky Block qayerda bor? Lucky Block topish kerak, bolalar, Lucky Block. Lucky Blocklar. Ana bitta bor ekan. Tushdik. Oppa! Lucky Block olamiz hozir, bolalar, yana bitta. Lucky Block, давай. Lirili larilar tushsa borib 30-levelli yana вообще bilmadim. Tezligi вообще tez ekanligi. Давай, iltimos. 12 level timsiz tushdimi? Nima tushdi? Sekundiga 80 dollar berar ekan. Qaysi mana buni o'rniga Pipi Kiwini qo'yamiz. Mana Pipi Kiwini zo'r. Sekundiga 80 dollar beryapti. Mana 15 ga, почти 15 ga pulim bor. Deyarli 15 ga pulim bor. 15 ga yana joy ochdik. Давай, endi nima qilamiz? Yana uchamiz, Lucky Block qayerda bor, Lucky Block? Ikkinchi zonada yo'qmi Lucky Block? Ikkinchi zonada asliga Lucky Block yo'q ekan. Birinchi zonada-chi. Buni yaqinlashtirib ko'raylik-da. Hoppa. Valla bu yerda Lucky Block yo'q. Sen nima qilyapsan u yerda? Yasasam ham yo'q. Ololmaysan baribir. Chiqib ketding-ku, dumaloqdan chiqmaslik kerak. Mana, uy, ana Lucky Block bunda. Demak, Ey, тупой! Qoch, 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 so'radi hozir. Qochinglar. Urmoqchiman, qoch. Oldim men. Oldim. Qanday chirkin ko'ramiz hozir. E? Timji tushdimi? Kuniga 460 dollar beradigan. Bu ekan bola bu. Ibrohim mani uryapti. Ibrohim o'zidan chiqarib olib qarab bersin. Upgrade qilamiz. Upgrade. Давай, zo'r upgrade qildik. Voy, Lucky Blocklarni turishini qaranglar. Voy. Qoch. Qoch. Bola Lucky Block oldi. Yana bitta Lucky Block oldim. Anasiddin kirdi, Anasiddin. Bizda bor bolalar hammasi. Давай, yana qimmatidan, dahshatidan bir o'tish ber. Давай, пожалуйста, пожалуйста. Timchi tushdimi yana? Ana shu. 510 dollarlik tata sahur. Buni ham sotamiz, o'rniga tata sahur. Mana qo'yib turaylik. Bola 510 dollarlik tata sahur tushdi menga. 33 ga pulim bor. Speed tezlashtiramiz, speedni. Zo'r, speedni tezlashtirdik. Mana bu yerda lucky bor, qayerda bor? Lucky block bormi bu yerda? Ha, o'yinchini. Qaysini ol, ol, mayli, ol. Ol ukam, sanga shu lucky blocklar. Lucky block olsang zo'r narsa tushadi, тупой. Qayta zo'r ekan. Uchinchi zonaga o'tmasang hozir вообще lucky block bo'ladi, dahshat. 18 ga bilim bor, 27 ga, 47 ga. Weight kuchaytiramiz. Yaxshi. Uchinchi zonaga yetamizmi, bolalar? Uchinchi zonaga yetar ekanmiz, lekin sal yetmayapti uncha. Op, op, давай. Yaxshi. Yana bitta lucky block oldim, bolalar. Lucky blockda zo'r narsa tushadi, qimmat. Давай, nima tushar ekan ko'ramiz. Давай, iltimos, qimmat. Gangster Footera tushdi. Yaxshi. Gangster Footera. Ha, qimmat kuchaytirish. Buni kuchaytirma, тупой. Sen osh, buni kuchaytirish kerak emas, o'zi kuchaytirganlari tushadi bu yerda. Men o'sha 3-zonaga chiqyapman, 3-zonaga. Voy, 3-zonada nima bor, bolalar? Ikkinchi zonada lucky block bor ekan. Давай, lucky block olamiz ikkinchi zonadan. Ikkinchi zonadan lucky block olsang qimmati tushadi deyman. Ikkinchi zonaga o'tib ol. Ikkinchi zona tushmayapti belgilab. Shu tushmayapti. Ye, kuchaytir kilogrammini. Qani, bu yoqqa olib kelchi, ko'rib beraman. Bu yoqqa olib kel. Давай, uchinchi zonada lucky block bormi? Bor ekan. Lounge. Давайте, давайте. Qoch, qoch. Zo'r. Bo'ldi, qochdik. Birinchimi? Yo'q, uchinchi zonada olib kelyapman buni. Dahshat lucky block bo'lsa kerak bu. Ko'ramiz hozir nima chiqadi. E, mana nima qilib yotibdi mani zonamda urishib? Ko'rmanglar mani. Team cheese tushdimi? Nima tushdi? Turli meri tuchina. Давай, oldik tuchinani ham. Qancha pulimiz bor? Yaxshi. Mana kerak emas biletlarni sotib. Keyin bizga yana bitta bilet bor, kerak emas bitta. 155 dollar, 510 dollarlik. Upgrade qilamiz yana. Yaxshi. Zo'r, yana bitta lucky blocklar bo'lsa olamiz. Lucky block bormi 3-zonada? 3-zonada lucky block yo'q, afsuski. Spam bo'lish niyati yo'qmikan, a? 3-zonada yo'q, bolalar. 100 oling deyapti Ibrohim. 100 olaman. Obuna bilan like bos. Obuna bilan like bossanglar 100 olaman. 260 ga pulim bor. 260 ga. Buni kuchaytiramiz, buni kuchaytiramiz. Zo'r. 3-zonada ular yo'q. Like, bor ekan. Lounge. Давай, ketdi. Oy. 3-zonada lucky block oldim. 3-zonada lucky block oldim, bolalar. Zo'r. Zo'r, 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 bolalar. Uchinchi lucky block uzib Ibrohim mani urmoqchida. Zing zonangga o'zingda. Tur yo'qol. Pullarni yig'amiz, bolalar. 150 ga pul kerak bizga. 300 ga pulim bor. Oy, bolalar, Salaminyo Penguin tushdi bizga. Sekundiga 3 ga beradi. Давай. Hamma biletlarni pulini yig'amiz. 500 ga pulim bor, ey. Endi bunga speedni kuchaytirsammikin? Speedni kuchaytirsammikin yoki og'irlikni speedni kuchaytiradi. Endi qolganiga speed. Speed qanchada? 343 gada. Easy yig'amiz 343 gani hozir. 218 gamiz bor. Давай, launch qilamiz. Yana uchamiz qaysi zonaga? Mana bu yerda lucky block spam bo'lmadimi? Uchinchi zona полный xohlagan joyga tusha olaman. Lekin, bolalar, lucky block spam bo'lmayapti. Ikkinchi zonada lucky block, u kerak emas. Bizga uchinchi zonadan lucky blocklar kerak. Spam bo'ldi. Uchinchi zonada lucky block. Bitta lucky block spam bo'ldi. Oppa, yaxshi. Ketdi, oldik. Oldik. Mana yerga chiqsa-chi. Bu yerga chiqib bo'lmas ekan. Bola, lucky block oldim. To'ladi hozir. Qosh. Lucky, lucky, lucky blocklar. Buni olib boramiz hozir, nimani tushar ichidan ko'ramiz. Uy, qani, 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 давай, давай. Qimmatidan tushib ber. Dahshatidan. Nima tushdi? Salaminyo Penguino yana, ey. 6 k sekundiga? Sekundiga 6 k beradi. Oy, oy, oy. Qaysini o'rniga qo'yamiz? Mana 460 dollar. Amir, bir o't kerakmi? 460 dollarlik, 900 dollarlik, 510 dollarlik. Berem? Berem? Ke beraman. Ma. Ey, aytgancha berib bo'lmaydi-ku. Yo, bersa bo'ladimi? Berib bo'lmaydi ekan. Voy, блин. Mayli, ничего. Ничего, bola, ничего страшно. Ey, urma mani, ko't, nima uryapsan? Ay. Berib bo'lmas ekan. Qolganlarni sotaveramiz, mayli, kerak emas. Urmanglar mani, nima uryapsizlar? Birinchi zonaga eplab eplab zo'rg'a o'tadigan bo'ldik. Bu yerda nima bor? Bitta mana uni uchiga tushib ko'raylik-da, bola, mana shunga tushib ko'raylik, nima bo'lar ekan. Mana shunga tushsak. Uy, sakrataverar ekan. Qochdik. Ibrohim, man nima qilsam shu ishni qilyapti. Man yerga olganman. Iye, yopishib olganmi manga? Bilet. Ibrohim nima qilyapti? Читер ekan bu, читер Ibrohim. Chiti bormi? Ava, chapga qarang, nima bo'pti. Iye. Mani bloklab yubormoqchimi? Beko Sigma 2 1 Sigma 7. Voy ko't. Читер larni qo'shmaymiz deraga. Читер larni so'kma, so'kib yozyapti. Nima deyapti bu? Instalar so'kyaptimi bu? Давай, valloh, kuchaytiramiz a. Mana, upgrade qilamiz. Zo'r. Endi sakrab ko'rishimiz kerak bo'ladi. Da, ketdi, sakraymiz. Nima, qayerga boramiz a? Lucky block bormikan? Uchinchi, to'rtinchi zonada lucky block yo'q. Uchinchi zonada ham yo'q. Biz pullarni yig'ishimiz kerak. O'chirib tashlayman, qo'shasizmi? Iya, Ibrohimda чит bor, bolalar, Ibrohimda. 796 ga kerak bizga. Mana bloklab yubormoqchi, bir nima qilmoqchi. Чит yozib tashlagan. Shu, man ergashib olgan. Voy, бля. Oppa, kilogramm yana kuchaytirdik. Endi ko'raylikchi. Sakrasangiz ham, bu ham sakraydi. Ha, shu. Чит, bola, чит. Читер lar bo'lsa, durustga qo'shmayman lekin. Hat, lucky block bor. Uchdi. Oppa, yaxshi. Yo'q, rang. Zo'r, bola, oldik. 30 dollar. Ibrohim ergashib uchun qaranglar, bola. Oppa, ochamiz, nima tushirkin ko'ramiz hozir. Ha, o'sha. Давай. Qanaqa? 1 1 12 ga 1 1 patapim. Sekundiga 12 ga berar ekan. Uncha zo'r. 1 millionga kuchaytiramiz keyingi. Kilogramni 1 millionga yex. Mana shu 3 zonadan bitta lucky block olsam, mana shu dahshat bo'lardi. 4 zona, 4 zonadan bo'ladi, 4 zona bu. Kilo spam bo'larmikan bu yerda? Mana shu bizdan xabar bo'ladi. Oson emas ekan. Ketdi. Bizdan Iye, yo'q bo'lib ketdi. Voy, блядь, yo'q bo'lib ketdi, bolalar. Necha, necha, necha qilsa, 1,5 million, 1,7 million pulim bor. Iye, ikkita zona ochib yuboribman. Блядь. 18 kam bor. 1 million kerak menga. Pulim oldim. 18 kam bor. 8 ga. E, man to'rt zonada lucky block spam bo'lmaydimi yoki? Spam bo'ldi. Lucky block oldim. Mana shu dastadan oldim. Bola, dahshat lucky block oldim. Давай. Olib kelamiz buni hozir. Hech kim urolmas ekan, eng zo'r shunaqa ekan, eng zo'r. Hech kim urolmas ekan. Qani ko'ramiz. La epic lucky blockdan nima chiqar ekan? 90 ga? Lionel Kaktuseli 90 ga sekundiga. Voy, блядь. Sekundiga 90 ga bo'ldi. Yutqizdingmi? Yutqizdim deyapti Amichik bola, yutqizdim deyapti. Tan berdim sizga. Aka, siz zo'risiz, sizdan zo'ri yo'q deyapti. Silam, bola. Samuray silami ketdi yana lucky block bo'lsa. E, Samuray silam desam yo'q deydi. Lucky block bormi yana? Bormi yana marding? Lucky block dahshatlari bormi? Lucky block bo'lsa olamiz, bolalar. Kim? O'chirsam bilasan deyapti. O'chirib kiraman deyapti Ibrohim. Nima? Чит? Чит qo'ygan, bola, чит, hacker, hacker. Lucky block kerak bizga 4 zonada. Lucky 5 zonada, 4 zona. Chiqmayapti-da. Ha, 90 galik bir o'tqaylar, bolalar. 3,5 million pul yig'ib qo'ygan. 4 million, 4,5 million, 5 million. Gang. Amichik ko'chada pul yo'q. Oppa, yig'dik pullarni ham. Ochma. Qo'y. 5 million ekan. Tezlik kuchaytirish. Chatda o'qing, chatda o'qing. Behruz oldindami? To'xtab tur. Ava. Lucky block spam bor. Nima? Chatda yozib turibdi. Qani, nima dedi? O'chirib kiramiz degan bo'ldi, hech nima demagan. Behruz Yozmagan, yo'q, eskisi u. Oldindami? Yutyapman-ku man. Hozir 5 zonaga o'ta olaman man. 1, 2, 3, 4 zonadan hozir. Keyin 5 zonaga o'tamiz bo'ldi. Ha, blokni ochish kerak ekan. Men urgan uchun bloklaganman-ku. Urmanglar, bolalar, shuning uchun urmanglar, bloklab qo'yaman. Yo'q, bloklamadingiz. Titrib bir yoqda. Bilmadim ish qilib, ha, kattalar bo'lsa ham. Aslida bloklagansiz, bloklasizlar. Ah, spam bo'ldi. Yo'q, u emas, mana bu yerda spam urish kerak. Mana shu dahshati bor-da bu yerda. Qimmati. Zona bor. Mana qara, qancha pul yig'ib qo'ygan. Qara, qara, qara. Voy, 6 million. man 90 kilo. 7,5 million. Berib bo'lmaydi, o'zi berardim senga dahshatlardan. 90 kam. Kuchaytiryapman. Oh. Qani, qancha bo'ldi? Lucky blocklar spam bo'ladi, lucky blocklar. Давай, bola, lucky block spam bo'lsin, man полностью 5 zonagacha ham bora olaman даже. 5 zona. Agar 5 zonada lucky block spam bo'lsa, bor-ku. Ha, 3 ta yurur. Man lucky block spam bo'lsa, o'laman. Ye, bular 3 lucky. Lucky block spam bo'lmayapti nimagadir, ey. Ava, shuni. Lucky block spam bo'lsin. Редкий ekanda. Lucky block mana qara, 90 k tushdi, 90 k. 5 million, 5 bor, 6 million, 7 million pulimiz bor. 7 millionga, 7 million pulimiz. Hamma slotlarni ochib bo'ldik. Mana 7 million pulimiz bor. Endi bunga mana kuchaytiramiz yana. 600 dollar beradi, ava. Launch. To'xtab tur, gapirmay. Qani, da bu yerda lucky block spam bo'lsa, tezroq. Ha. 3 kez bor-ku. Ha. Ay, 1 kez bor-ku. Ha. Osmon yetib turibdi. Yo'q. E. Mana bir kalik bir yerdan Amichi aytayotgan ekan. Voy, bila, juda juda kambag'al bo'lib qolding ekan. Bu challenge'da man yetadigani yo'q, короче. Lucky block olishimiz kerak biz hozir. To'xtab tur. Bolalar, bitta lucky block chiqmadi shu. Spam bo'lmayapti lucky blocklar. Mana bu yerda 3-zonada juda ham ko'p spam bo'lar ekan. Lekin 4-zonada 1, 2, 3, 4-zonada lekin spam bo'lmayapti. Lekin dahshat pul berar ekan-da. Demak, bolalar, lucky block spam bo'lishini kutyapman. Lucky block spam bo'lsa, hozir ko'ramiz. Qarab turinglar. Ikkinchi o'yin. Bolalar, lucky block hali spam bo'lgani yo'q. Hali kutyapmiz lucky blockni. Kutib umrimiz o'tib ketmasa bo'ldi ish qilib. Mana bu 13 million pul yig'ib tashlabdi. Voy, bular. 5 milliard kerak. 5 milliard kerak mana shu turish uchun. 5 milliard. Bili, 22, 23 million pulim bor. Mana kuchaytiramiz. Bosay mana. Oy, yaxshi, oy, yaxshi. 22 ga chiqdimi? 22 ga. Давай. Lucky block spam bo'ldi. Oppa, ketdi bu lucky block olyapman. Lucky block olyapman, lucky block. Lucky block qaranglar. Dahshatligini bu. Buni hozir ochamiz, ichidan 1 millionda chiqib qolsa bor-ku, 1 millionlik bir euro jinni bo'lib qolaman. Chiqdi. Nima chiqdi senda? 2 million. 2 millionlik. Давай, давай. Eng qimmat, eng редкий sidan. Chatda ham botdi. 36 kalik tushdi. Vay, bala, мусор ekan. Mana. Tura qolib bitta. Shu 6 millionga muncha desak bo'ladi. Давай. Qaysi zonagacha? 3 zonagacha bora olaman, bolalar. Chatda 4, 5 zonagacha bora olaman, 5. Uchinchi zona bor. 5 zonagacha bora olaman, bolalar. Qanchalik brainrotlar bor? Ye, bular birga chiqdi. Uy, 80 k? 80 kalik brainrot oldim. 600 zonadanmi? Asti qo'y. 5 zona u. Bola 80 kalik brainrot oldi. 2 million bor ekan. Oppa, olib keldik. Bu ham joylashgan 80 k beryapti sekundiga. Мусор bu. Ne, мусор deydi, тупой. Miyangni ishlat, ukam. 80 k tushunyapsanmi? Мусор. 9 million pulim bor. Kredit ozgincha kuchaytiramiz. Endi yana katta pul olamiz, otamiz buni, valla. Мусор bo'pti. I, olib Amirchik kutdi, qara. Lucky block olib ketib qoldi. Birinchi marta shu lucky block. Ya, nima? Ana yerda nima bor? Boksadi. Oppa, yana 80 k. Voy, birla. Lucky block oldim. Yana 80 k borlar. To'rtinchi. Baxtini durcha qo'shdik, bolasizlarni durcha qo'shmoqchi bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Epic shu. Osh nima shdi? Qanchaga? Nechiga? Nechiga? 2 k нормальный ku, тупой. 12 kez. Manga 80 k. Ikkita 80 k, uchta 90 k bor. Qancha spam bor lucky block? Endi spam bo'lmaydi. To'rtinchi zonada yo'q. Day, bu yerda nimalar bor? O, bor. Hozir 5 zonada lucky block spam bo'lsa bor-ku. 20 000 хуйня ku bu. 5 ga yaxshi. Amichi endi tushundi hali o'yinni. 11 million pulimiz bor, 12 million. Qanchada? 17 millionda yana kuchaytirsa bo'ladi. Nima? Ketdi bu. Mana nechiga berar ekan mana ular? 5 gami lekin? 30 ga, 40 ga, mana qancha beradi? 2 million. Pullarni yig'amiz. Bo'ldi, bizani pullar tayyor, bolalar. Endi biza bunga mana kuchaytiramiz, mana kuchaytiramiz. Zo'r. Lucky block bormi bu yerda? 5 zonada umuman lucky block yo'q. Mana shu yerga uchamiz. Ketdi. 5 zona bor ikkinchisi. Ha? 10 000, 60 000. E, bular bo'lmaydi-ku. Qaytamiz orqaga, bo'ldi. Reverse qilaman, bo'ldi. Endi 200 qanchadir ham qilish kerak. Uno kart berar ekan. Nima uno kart? 22 kani 1 million. Keyingi reverse 285 ta. Og'a, Nima? bu 22 kadan balki. Kuchaytirsang 1 millionga kuchaytiraman. Yo'q, e. Voy, bilaman. Man pulim qayerda? 0 dollar pulim. E, reverse qilsang puling ham yo'q bo'lib ketar ekan. Ko'p. Reverse endi ikki. Bu uno karti nima bu? E, reverse kerak. Mana to'xtanglar. 320 qilishimiz kerak. 20 320 qilamiz hozir, bolalar, 320 easy. Oppa. Endi reverse qilamiz. Zo'r. Extra slot berar ekan endi. To'rtinchi zonada eng zo'rlaki bo'ldi. Indamay tur. Kuchaytirishimiz kerak biz hozir. 340 mi, 350 mi, nechi? Voy, bila. Oppa, yaxshi. Google Bomb. Extra slot qayerda berdi? Voy, man qara, ikkita orol bor menda. Voy, bilet, ikkita orolim bor menda, bolalar. Qo'shib bermagan. Ha? Endi qancha qilish kerak reverse uchun? Reverse uchun 380 ta qilish kerak. 380 ta qilib yuboramiz, bolalar, easy. Yaxshi. Lucky bo'lib. 385 tami? 80 ta bo'ldi. Oppa, yaxshi. Endi hech narsa bermas ekan. Faqat pul. Давай pul olamiz. Qancha qilishimiz kerak biza? 410 qilishimiz kerak. Easy qilamiz 410 ni. Mana 1 million tushdi. Oy, yaxshi, 410. Amerika 410. Evet, gapirmay turay. Slime slap, slime slap beradi endi keyingisida. 440. 141 ka berdi. 360 ga berdi. Hozir kuchaytiramiz. 440 qilamiz uni. Yaxshi. Endi reverse. Extra slot beradi yana. Amirchi, qayerdasan? Senga fokus ko'rsataman, mana senga. Amirchi bilan reverse qilaylik, Amirchi bilan. Amir, bu yoqqa kelchi. Unimi? Bu yoqqa ket, тупой. Meniki Lucky Block Spam. E, uchib ketdi, тупой keldi. Nima? 99. Reverse bizga 475 kerak, 475. Upgrade qilamiz hozir. Mana 475 bo'ldi, 475 qilamiz. 475 bo'ldi, bilet. Ha, 475 bilan qanchaga bora qayergacha bora olamiz? E, uncha uzoqqa bora olmas ekanmiz lekin. 5-zona, shu o'zimiz zonadan boyagi 475 qaytib keldik. Lucky Block spam emasmikan? Ey, короче, bolalar, bo'ldi, hisoblaymiz a. Ana shu yutqizgan aniq bo'ldi, 141 ga bor bunda bo'ldi. 22 mana 400 ga, 360 ga, 300 nechiga nima hisoblay? To'xtab tur. Hisoblang. To'xtab tur. Lucky Block yo'qmi? Hisoblang. Nimani hisoblay? Narsa. Bir ka-ku joyga. 140 kang bor ekan. Bolalar, короче, bugungi challenge'da, bugungi challenge'da men g'alaba qozondim. Amir albatta yutqizdi. Shapaloq yeydi. Bolalar, videoga obuna bo'lib, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, keyingi videoda ko'rishguncha xayr.